Mana o'quvchilar, biz yana bir oy tayyorlanib, yana sertifikatga keldik. Xudo xohlasa, shuncha olgan bilimlaringni oqlab berasizlar degan umiddamiz. Natijalaringni A+, A darajalarini kutib qolamiz sizlardan. Biz sizlar bilan birgamiz. Hayajonlanmasdan kirib, a'lo darajalardagi A+ darajalar olib chiqishligini tilab qolaman sizlardan. Hamma natijalar kutib qolamiz sizlardan. Assalomu alaykum, hurmatli ota onalar. Mana bir oy yana testga tayyorlandik. Xudo xohlasa, bu safar hammamiz A+ darajalarda olib chiqamiz. Ustozlarimizni bergan bilimlarni, xudo xohlasa, oqlaymiz. Assalomu alaykum. Biz hozir Kelajak o'quv markazi o'quvchilari bilan Bilim va malakalarni baholash agentligi qarshisida turibmiz. Xudo xohlasa, yorug' yuz bilan A+ darajali sertifikatlar bilan chiqishlik nasib etsin. Ustozlarimizni bizga bergan bilimlarni oldi yuzlarimiz yorug'.